Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Sizlarni kanalimda ko'rib turganimdan juda xursandman. Bugungi mavzuyimiz 36 haftalik homila haqida ma'lumotlar beramiz. Qani boshladik. Doktor huzuriga odatdagidan ko'proq qatnaysiz. U yo'ldoshning holatini o'rganadi. Siz oilangiz va shifokoringiz kuzatishdan boshqa ish qilmaysizlar. Tug'ruqxonaga olib ketiladigan sumkangiz shay turibdi. Siz tug'ishga tayyorgarlik ko'raverasiz. Yaxshi adabiyotlarni o'qiysiz va yaqinda tuqqan onalar bilan shirin suhbatlar qurasiz. Endi homiladorlikning 36-chi haftasida bolaning vazni. Kichkintoy qorinda olib yurish jarayoni o'z me'yorida ketsa va kamsulilik holati yuz bermasa, odatda homiladorlikning 36-chi haftasida bolaning vazni me'yor darajasida bo'ladi. U kichik vaznli bo'lib qolmasligi aniq. Uzunligi 46-48 cm oralig'ida, og'irligi esa 2 kg 602 kg 800 atrofida bo'ladi. Sizning qorindagi mehmoningiz borgan sayin kam harakat bo'lib boradi. U qayrilishga joy topa olmaydi, bachadonda joy torlik qiladi. Lekin siz uni his etishingiz kerak. Bir narsani unutmangki, biz bolajoningiz og'irligi o'rtacha buncha bo'ladi deganimiz bilan, o'zida og'irligi buncha ekan degani bilan, lekin tug'ilganda kattaroq tug'ilishi mumkin. Shu narsani hisobga oling, sababi taxminan aytiladigan narsalar, hattoki o'zida ham og'irligini aniq ko'rsatishmaydi. Shuning uchun farq qilishi mumkin kilogrammi bundan. Aytib qo'yishimiz kerak shuni. Bolakay barmog'ini so'ravergani hisobiga yuzlari do'mboqlashib qolgan. U dunyoga kelgandan so'ng bo'ladigan oziqlanishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Albatta-da, tug'ilib bo'lgach, uning onasining qornidagidek bemashaqqat oziqlanish qayerda deysiz? Emishdan tashqari, jimitingiz yutinish va nafas olish harakatlarini ham bajaradi. Kichikkina yurakcha butunlay shakllanib bo'lgan. Asab, immun va endokrin tizimlari ishlashga deyarli shay. Ular biroz yetilsa kifoya. O'ziga kerakli kislorod ulushini bolakay kindik orqali olishni davom ettiradi. Ana endi ona o'zini qanday his qiladi 36-chi haftada. 36-chi haftaga kelganda eng maqbul qo'shimcha vazn 12 kg tashkil etadi. Agar bundan biroz ko'proq vazn yig'gan bo'lsangiz, buning qo'rqadigan joyi yo'q. Tug'ruqdan keyin siz osonlik bilan ortiqcha vazndan xalos bo'la olasiz. Bachadon o'zining yuqori pog'onasini egallagancha turibdi. Ya'ni kindikdan 14-15 cm va qof simfizidan 36 cm balandlikda bo'ladi hozir. Ba'zida bolakay oyoqlari bilan naq yuragingizning tagida tepsinayotgandek tuyuladi. Lekin bu hol uzoqqa cho'zilmaydi. Homiladorlikning 36-37 haftalarida bolakayning boshchasi tos qismiga qarab yo'l oladi. Bu esa onada nafas olish jarayonini osonlashtiradi. Lekin ayrim hollarda bolaning boshi pastga qarab joylashmasligi ham mumkin. Birinchi marta tug'ayotgan onalar to tuqqunlariga qadar qiynalib nafas olishlariga to'g'ri kelishi mumkin. Suyaklar cho'zilishining hisobiga tos qismida og'riqlar paydo bo'lishi, bachadonning organlarini ezishi hisobiga esa siydik va hojat ajralish jarayoni tezlashishi mumkin. Bachadon bo'yinchasi bu muddatda yumshab, qisqarishni boshlaydi. Organizm juda yaqin qolgan tug'ruqqa tayyorgarlik ko'rmoqda. Lekin ba'zi bolalar shoshqaloq bo'lishadi va ko'p go'daklar vaqtidan biroz ilgariroq tug'ishlari ham mumkin. Homiladorlikning 36-chi haftasida tug'ish u qadar kamdan-kam uchraydigan hodisa emas albatta. Endi homiladorlikning 36-chi haftasida qorin toshdek qotish haqida. Mazkur muddatda ayolga o'zini qanday his etayotganini qat'iy nazoratga olish hamda o'z organizmiga quloq solish tavsiya etiladi. Agar belingizda og'riqlar paydo bo'lsa, ularning davom etish muddatiga, ya'ni davomiyligiga e'tibor bering. Mabodo qorningizda tortuvchi og'riq yuzaga kelsa, uning davriyligi va davomiyligiga ahamiyat bering.
Lekin agar siz homiladorlikning 36 haftasida bularning hammasini bir paytning o'zida birdaniga qayd etgan bo'lsangiz, ya'ni qorningiz toshdek qotsa, belingiz tort qilsa, qorningning pastki qismi zirqirab og'irsa, u holda o'zingizning akusher-ginekologingizga albatta qo'ng'iroq qiling. Ehtimol bu bachadonning gipertonusidir va tug'ruqqa oz vaqt qolganligidan dalolat berishi ham mumkin. Endi homiladorlikning 36 haftasida tug'ish, homiladorlikning 36 haftasi tug'ruqqa oz qoldi desa bo'ladi. Bu muddatda onajonlarning bolaning sepini tayyorlashga tushishadi. Hamma narsani oldimmi yoki olmadimmi, yana nima yetishmayapti deb. Tug'ruqxonada sizga zarur bo'ladigan narsalarning ro'yxatini tuzing yoki tug'ruqxonaga olib ketiladigan sumkangiz tayyor bo'lsa, uni bir boshdan obdon taftish qilib chiqing. Nima qolib ketdi-kin deb. Doktoringiz huzuriga haftada bir marta qatnang va ikki jon, ya'ni o'zingiz va bolajoningiz salomatligini xavf ostiga qo'ymagan holda sayrga kamroq chiqishga harakat qiling. Yaxshisi uyda o'tiring. Sababi vaqtdan oldin tug'ruq boshlanadigan bo'lsa, shifokoringiz sizni ko'chadan qidirib yurmasin yana. Agar turish qiyin bo'lsa, nima qilish kerak? Ba'zan ertalablari ayolning yotog'idan turishi mashaqqatga aylanib qoladi. Bu yumushni bajarish unga hozir 36 haftada juda qiyinlashishi mumkin. Agar sizda ham shunday muammo yuzaga kelsa, o'zingizni keskin harakatlardan tiying. Avval yon boshga o'giriling, keyin oyoqlaringizni osiltiring va shundan keyingina tikka turing. Poshnali poyabzalni juda yoqtirgan taqdiringizda ham hozir bunday oyoq kiyimlardan voz kechib turish maqsadga muvofiq sanaladi. Hozir siz o'zingizni ziynatlash uchun emas, bolangizni eson-omon dunyoga keltirib olish uchun yashayapsiz. Bu bilan o'zingiz uchun tug'ruqni osonlashtirgan bo'lasiz. Ishni murakkablashtirishning esa keragi yo'q. Bo'lg'usi onalarga mo'ljallangan o'quv kurslari, kichkintoy tug'ilishiga tayyorlanlik ko'rish, mana shular hozir sizning hayotingizning mazmunidir. O'tsol haftalik homila haqida ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Sizlarga yana bir narsani ma'lum qilib qo'ymoqchiman. Kanalimizga a'zo bo'lsangiz, buni bilgan bo'lishingiz kerak. Har kuni kanalimiz a'zolari uchun so'rovnoma jo'natyapman va bunda qatnashishingizni so'rardim. Sababi har turli savollarga insonlarning javobi va munosabati haqida so'rovnoma jo'natganman. Sizlardan iltimos qilib qolardim, shu so'rovnomada qatnashib, o'zingizni, fikrlaringizni so'rovnoma variantlarida belgilashingizni va o'z fikr va mulohazalaringizni so'rovnoma tagiga kommentlarda qoldirishingizni so'rardim. Endi qaysi mavzuda video tayyorlashimizni xohlasangiz